Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, eksklyuziv ko'rpada yana shu eshigimiz high-tech uslubida bo'ladi. Eshigimizni bir ko'ringlar, o'zlaringiz baho berasizlar. Eshigimizda hech qanday laminatsiya ishlatmaganmiz. Alikabont ham emas. MDF laminat ham emas. Полный краска da chiqqan. Bularni ko'rsangizlar bo'ladi. Hech qanday нержавейка emas bu. Нержавейка, ko'p odam нержавейка qo'yib berib turibdi ekan. Endi bizniki краска da chiqadi. Chunki ertaga нержавейка qachon yil o'tib bo'lsa ham baribir tushadi bu narsa. O'zlarimiz qo'limizdagi bilamiz, ko'rib yurgan narsamiz. Lekin biz shuni полный краска da chiqamiz. И shu narsaga, xudo xohlasa, 10 yil garantiya beramiz. 10 yil garantiya berishimizdan sabab hamma yerda полный listimiz 2,5 lik listda bo'lgan. 2,5 lik listimiz полный germetika o'tirib, xonama-xonama bo'lingan. Ichi полный vakuumli ishlaydi. Hech qanday испарение bo'lmasa ham 10 yil kafolat. Краска si tushmasa ham 10 yil kafolat beramiz, xudo xohlasa. Zanglamasa ham 10 yil garantiya. Kuzatib boringlar, xudo xohlasa, установка jarayonlarimizni ko'rsangizlar bo'ladi. Shu vaqtida блеск ni ham ko'rsatib o'taman. Hali lak sepilmadi, hech qanday lak emas bu. Краска ni o'zi sal уже so'riqqandan so'ng матовый rak bo'lib turibdi. Bularni ham lak sepgan so'ng hali bu ham lak sepilmaydi. Yaldirashini o'zlaringiz bir ko'ringlar. Bu taraf отдельный temadan, buni bu краска sini o'zi отдельный da. Полный vakuumga beradi javob, xudo xohlasa. Kuzatib boringlar. 4 kilimizda shu yangilik bo'lib turgan narsa, eng trendi bizada eksklyuzivkovkada.